Бизде Инстаграмда ошо Авангард баракчасы бар да, катталгансызбы? Катталган, азыр катталсаңыз, 200 сом берем, эгер катталып койсоңуз, 500 сом берем. Эмнеге десең? Ош Авангард деген баракча бар да Инстаграмда, көрсөңүз. Эмне кылып катталыш керек? Подписка болсоңуз да, ооба. Инстаграмга кириппи? Катталган эмес экенсиз, ака, катталып коелу. Бирок досуңуз катталыптыр бул жактачы, катталып койду бул жактан. Бул 200 сом сизге, ака. Жанагы жасак дагы эмне болот? А? Дагы. Мына видеолорду көрүп турсаңыз, ака, могул жактанчы бизде акциялар, бытовой техника боюнча магазин да. Стиральный машина, телевизорлор акцияда болуп атат, ака. Барып, рассрочка без участия банк алсаңыздар болот, э. Макул, ака, ишиңизге ийгилик. Биз видео тарткыч бизди көрүп калды бул досубузчу, көрсөңүздөр болот, э. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, ака, жакшысызбы? Жакшы, өзүңөр? Авангардка катталып койдуңарбы уже, э? Ооба, ака, Авангардка катталганбыз. Но бул жактан көрсөңөр, видеолорго лайк басып, өзү деле подписчик экен, мына достору деле бар экен бул жактачы. Мына ала бересиңер, э. Мынау 200 сом сага. Майли, ака. Болду, чоң рахмат. Хоп, ака. Катталып, видеолор көп өтүп, өзүңөр көрүп тургула, болду.